kimyoviy bog'lanish 49 test Brom molekulasidagi bog' uzunligi nol nanometr vodorod bromidning bog' uzunligi esa 0.135 nanometr ushbu ma'lumotlardan foydalanib vodorod molekulasidagi bog' uzunligini hisoblang demak brom molekulasini bog' uzunligi berilgan demak ikkita de brom atomi va mana bu atomlar o'rtasidagi radiuslar o'rtasidagi masofa bu brom molekulasini bog' uzunligi bo'ladi ya'ni o'rtasidagi mana bu qoplanish qoplangan ikkita atom bir biri bilan va molekula hosil qilgan demak mana shu yerda qoplanish bor ho'p nol butun o'n yetti nanometr bog' uzunlikka ega endi agar buni o'rtasidan ikkiga ge bo'ladigan bo'lsam ikkita bromni kovalent radiuslari topiladi Bro, man, bu brom atomini ham va bu brom atomini ham kovalent radiusi bir xil kovalent radius nima agar mana bu markazdan necha chekka nuqtasigacha bo'ladigan radius bo'ladigan bo'lsa qanchadir bu atom qoplanadi ya'ni radius ozgina kichrayadi mana shu qoplanishni uh, olib tashlaydigan bo'lsak agar mana bu yog'ini o'chirib qo'yadigan bo'lsak bu kovalent radius kelib chiqadi ya'ni qoplanishgacha bo'lgan joy kovalent radius kichkinaroq bo'ladi har doim radiusdan ikkiga bo'laman nol o'n yettini nol o'n yetti bu umumiy bog' uzunligi ikkiga bo'ladigan bo'lsam nol butun demak nol sakson besh kelib chiqadi nanometr bu demak brom atomini kovalent radiusi demak kovalent radius shunga teng endi bu yerda vodorod bromidni ham bog' uzunligi berilgan vodorod bromidni bog'z uzunligi brom demak va vodorod ikkalasi bir biri bilan qoplangan va qoplanish natijasida molekula hosil bo'lgan va mana shu molekulani demak bog' uzunligi berilgan demak vodorodni kovalent radiusi bu yergacha va mana bu yerdan bromni kovalent radiusi ana shu ikkalasini umumiysi nol butun bir yuz o'ttiz beshga teng bromni kovalent radiusini topdik nol butun nol sakson besh buni ayirib tashlaydigan bo'lsam vodorodni kovalent radiusi qoladi bu yerda nol butun nol besh kelib chiqadi vodorodni kovalent radiusi nanometrda ikkalasini qo'shsam nol butun nol sakson besh nol butun bir yuz o'ttiz beshga teng bo'ladi o'shanda ho'p manga buni so'ramayapti bu kovalent radius vodorodni vodorod molekulasini bog' uzunligini so'rayapti demak vodorod molekulasi bu mana bu ikkita vodorodni bir biriga birikkan va qoplangan qoplangandan keyin ikkita vodorod atomini kovalent radiusiga teng bo'lgan bog' uzunlik kelib chiqadi mana bu yerdan bu yergacha bitta vodorod kovalent radiusi bu yerdan bu yoqqacha ikkinchi vodorod kovalent radiusi bog' ana shu ikkita vodorodni kovalent radiusi yig'indisiga teng ya'ni bu 0.1 ga teng degan. 0.05 butun nol ko'paytirsam 0.1 ga teng 0.05 bitta vodorod 0.05 ikkinchi vodorod ikkalasini qo'shsam 0.1 va bu C variantga to'g'ri keladi